Rossiyada 9-sinf o'quvchisi o'qituvchi va sinfdoshlariga avtomatdan o'q uzdi. Jannotoboddagi bozorda yirik yong'in yuz berdi. Rossiya yana Ukrainaga hujum uyushtirdi. Ukraina Rossiyaga qarshi maxfiy reja tayyorlamoqda. Ommaviy axborot vositalari. O'zbekistonda bir oyda 79 milliard so'mlik tok o'g'irlandi. Rossiya harbiy ro'yxatga turmagan migrantlarning bolalarini fuqarolikdan mahrum qiladi. Endi esa bizda batafsil. Sankt-Peterburg, Moskva va Moskva oblasidagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajga ega ishonchli dokument xizmatlarini tavsiya qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, INN, SNILS, проверка запрет xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar ushbu xizmatdan foydalaning. Ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga yoki WhatsAppdan murojaat qiling. Rossiyada 9-sinf o'quvchisi o'qituvchi va sinfdoshlariga avtomatdan o'q uzdi. Rossiyaning Ufa shahridagi gimnaziyada 9-sinf o'qituvchi va sinfdoshlariga qarata o'q uzgan. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, 3-fevral kuni soat 11:00 da Ufa shahri Ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik bo'limiga 16-gimnaziyada sodir bo'lgan hodisa haqida xabar kelib tushgan. Ko'rsatilgan manzilga zudlik bilan politsiya, Rosgvardiya va boshqa tezkor xizmatlar yetib borgan. Hodisa joyiga Boshqirdiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-mayor Aleksandr Vorozhenskiy yetib borgan. 9-sinf o'quvchilaridan biri darsga plastik pnevmatik avtomat bilan kirib, o'qituvchi va 3 nafar sinfdoshiga bir necha marta o'q uzgan hamda petarda portlatgan. Voqea joyiga yetib borgan politsiya va Rosgvardiya xodimlari 15 yoshli o'smirni qo'lga olgan. Boshqirdiston rahbari Radiy Xabirovning ma'lum qilishicha, hodisa oqibatida jabrlanganlar yo'q. Voqeaning barcha holatlari aniqlanmoqda. Rossiya yana Ukrainaga hujum uyushtirdi. 3-fevral kuniga o'tar kechasi Rossiya Ukrainaning Kiyev, Dnepr, Xarkov, Odessa va boshqa shaharlariga dron va raketa hujumlarini amalga oshirdi. Bu haqda Xarkov shahri meri Igor Terexov o'zining Telegram sahifasida ma'lum qildi. Unga ko'ra, Rossiyaning Ukraina energetika infratuzilmasiga zarbalari ortidan shahar hokimiyati eng yirik issiqlik elektr stansiyalaridan biri tomonidan quvvatlanadigan 820 ta binoda isitish tizimini o'chirishga majbur bo'lgan. 3-fevral kuni NATO bosh kotibi Mark Rutte Kiyevga yetib keladi. Rasmiylarning so'zlariga ko'ra, u bugun Oliy Radada nutq so'zlashi kerak edi. Biroq Rossiya hujumlaridan so'ng parlament binosida ham elektr energiya va isitish tizimi bilan bog'liq muammolar yuzaga kelmoqda. Igor Terexov sahifasida Xarkovning o'qqa tutilishi 3 soatdan ortiq davom etgani haqida yozgan. Hujumlar energetika infratuzilmasiga qaratilgan. Maqsad aniq: maksimal darajada zarar yetkazish va sovuq ob-havo sharoitida shaharni isitish tizimisiz qoldirish. Biz zudlik bilan muhim qarorlar qabul qilishimiz lozim. Men -20 darajada buni amalga oshirish qanchalik qiyinligini tushunaman, ammo mazkur infratuzilmaga berilgan hujum bizni tezkor qaror qabul qilishga majbur qiladi, degan Terexov. Jannotoboddagi bozorda yirik yong'in yuz berdi. 3-fevral kuni Eron poytaxti Tehron shahrining g'arbiy qismida joylashgan bozorlardan birida yirik yong'in sodir bo'ldi. Bu haqda Al Arabiya English xabar berdi. Qayd etilishicha, yong'in Tehronning Jannotobod mahallasida joylashgan do'kon va savdo rastalariga boy hududda yuz bergan. Mahalliy ommaviy axborot vositalarining Tehron yong'in boshqarmasi vakiliga tayanib xabar berishicha, alanga juda tez tarqalgan. Tehron favqulodda xizmatlar operatsiyalari qo'mondoni Muhammad Behniyaning aytishicha, hozircha hodisa oqibatida jabrlanganlar haqida ma'lumot yo'q. Yong'inning kelib chiqish sabablari ham noma'lum. Yong'in shu qadar keng hududni qamrab olganki, uni shaharning turli qismlaridan ko'rish mumkin. Alanga va qora tutun Tehronning ko'plab hududlaridan ko'rinmoqda, degan Tehron yong'in boshqarmasi vakili Jalol Maliki. O'zbekistonda bir oyda 79 milliard so'mlik tok o'g'irlandi. O'zbekistonda so'nggi bir oyda 79 milliard so'mlik energiya resurslaridan noqonuniy foydalanilgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda O'zenergiya inspeksiya xabar berdi. Qayd etilishicha, inspeksiya tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi organlar ishtirokida so'nggi bir oyda o'tkazilgan nazorat tadbirlarida iste'molchilar tomonidan energiya resurslaridan noqonuniy foydalanilgan 283 ta holat aniqlangan. Shuningdek, iste'molchilar tomonidan energiya resurslaridan foydalanish qoidalarini buzish bilan bog'liq huquqbuzarlik bo'yicha 844 ta ma'muriy ish rasmiylashtirilgan. Unga ko'ra, 11,5 million kilovatt-soat elektr energiyasi va 17,9 million metr kub tabiiy gaz talon-taroj qilinishi natijasida jami 79 milliard so'm zarar qayd etilgan.
Ukraina Rossiyaga qarshi maxfiy reja tayyorlamoqda. Ukraina va Yevropa Rossiya kelajakda tuzilishi mumkin bo'lgan sulhni buzgan taqdirda qanday choralar ko'rilishini belgilovchi aniq reja ishlab chiqqan. Unda harbiy kuch qo'llash muddati ham ko'zda tutilgan. Nashr ma'lumotiga ko'ra, harbiy reja Ukraina tomonidan g'arbdagi hamkorlar bilan allaqachon kelishib olingan. Biroq hozircha bu borada rasmiy tasdiq yo'q. Faqat gazeta manbalarining ichki ma'lumotlari mavjud. Rejaga ko'ra, Rossiya tomonidan sulhning har qanday buzilishiga 24 soat ichida javob qaytarilishi kerak. Birinchi bosqichda diplomatik ogohlantirish nazarda tutilgan bo'lib, zarurat tug'ilsa undan keyin Ukraina armiyasining aralashuvi amalga oshiriladi. Agar jangovar harakatlar davom etsa, ikkinchi bosqichda Yevropa ittifoqining ko'plab davlatlari Buyuk Britaniya va Turkiyani o'z ichiga olgan ko'ngillilar koalitsiyasi deb ataluvchi tuzilma ishga tushishi kerak. Rossiyaning hujumi kengaygan taqdirda esa birinchi buzilishdan keyin 72 soatdan kechiktirmay AQSh qurolli kuchlari ishtirokida muvofiqlashtirilgan javob choralari ko'rilishi rejalashtirilgan. Xabarga ko'ra, ushbu ko'p bosqichli reja dekabr va yanvar oylarida Ukraina, Yevropa va AQSh vakillari tomonidan bir necha bor muhokama qilingan. Bungacha Oq uy rahbari Donald Tramp jurnalistlar savollariga javob berar ekan, Ukrainadagi mojaroni tartibga solish masalalarida ishlar juda yaxshi ketayotganini aytgan. Ukraina bo'yicha 3 tomonlama muzokaralarning navbatdagi raundi joriy yilning 4-5 fevral kunlari bo'lib o'tishi kutilmoqda. Rossiya harbiy ro'yxatga turmagan migrantlarning bolalarini fuqarolikdan mahrum qiladi. Rossiyada harbiy ro'yxatda turmagan chet elliklarning farzandlari fuqarolikdan mahrum etiladi. Fuqarolikni tugatish to'g'risidagi qonun loyihasining yangilangan tahriri e'lon qilindi. Bunday chora bola Rossiya fuqaroligini qonunni buzgan ota-ona xohishi asosida olgan bo'lsa qo'llanadi. Shu bilan birga, tug'ilganlik bo'yicha berilgan fuqarolik va ota-onasidan biri Rossiya fuqarosi bo'lgan holatlarda bu qo'llanmaydi. Mazkur tuzatishlarni Davlat dumasi Mudofaa qo'mitasi raisi Andrey Kartapolov, Xavfsizlik qo'mitasi rahbari Vasiliy Piskaryev va boshqa deputatlar tayyorlagan. Qonun loyihasiga ko'ra, harbiy hisobga turishdan bosh tortgani uchun fuqarolikdan mahrum etilgan shaxs kamida 3 yildan keyin fuqarolikka qabul qilish to'g'risida yana ariza berishi mumkin. Shuningdek, prezident gumanitar maqsadlarda chet elliklarning ayrim toifalari uchun bu muddatni qisqartirishi mumkin. Rossiyaning yangi fuqarolari 2 hafta ichida ro'yxatdan o'tish uchun harbiy komissariyatga kelishi yoki 1 hafta ichida davlat xizmatlari orqali ariza topshirishi shart bo'ladi. Majburiyatni bajarmaslik to'g'risidagi qarorni maxsus komissiya qabul qiladi. Fuqarolikni tugatish to'g'risidagi yakuniy qarorni esa Ichki ishlar vazirligi 30 kun ichida chiqaradi. Misrda binolarni yer yutdi. Misrda yerning cho'kishi oqibatida chuqurligi 15 metr bo'lgan ulkan o'ra hosil bo'lib, 2 do'kon butunlay yer ostiga qulab tushdi. Bu haqda Al Arabiya xabar berdi. Hodisa oqibatida jabrlanganlar bor. Do'konlar qanday qilib yerga cho'kayotgani yaqin atrofdagi kameralarga muhrlangan va internetda tarqalib ketgan. Mazkur voqea 31-yanvar kuni Yangi Qohira shahrida joylashgan avto yoqilg'i quyish shoxobchasi hududida sodir bo'lgan. Nashrning xabar berishicha, kunduzgi paytda ushbu hududda yer birdaniga cho'kib ketgan va oqibatda 15 metr chuqurlikdagi o'ra hosil bo'lgan. Shu vaqtda 2 do'kon ushbu o'raga qulab tushgan. Ma'lum qilinishicha, hodisa vaqtida do'konlar ichida bo'lgan 2 kishi jarohat olgan. Ular zudlik bilan shifoxonaga yetkazilgan. Do'kon binolari to'liq vayron bo'lgan. Mahalliy hokimiyat ushbu hodisa yuzasidan tekshiruv ishlarini boshlagan.